Подписчик larim, sizlarga bugun, xudo xohlasa, 3 комнатный korpusni ko'rsataman, 5 qavatda. Hozir tomosha etasizlar, ko'rasizlar, katta-katta olingan xonalari, berayna bola o'yingohi. Atmosfera dim zo'r. Hozir yana ko'rsatib beraman sizlarga. Ana deydi. 75 kvadratli 3 xonali korpusimizni ko'rsatamiz sizlarga. Kvartiramizni. Yana katta-katta olingan, ko'rib turibsizlar. Bu yerga girish qismi. Bu yerda tualeti. Yana. Shunda to'g'ridan boshlaymiz. Bir xonamiz bu yer kattagina ayna. Ko'rdingizlar, bundan chiqamiz. Bu yerda banimiz. Banin to'g'risida oshxonamiz. Bu yer ham katta olingan, ishni zo'ridan qo'yilgan, ishni ochib qo'yib qo'ysangizlar. Akvan ham zo'ridan qo'yilgan ishlari. Iskop, pok hamma chiqib turadi. Yana bu yerlari vajin qilib qo'ysa bo'ladi. Ey Xudoyim. Yana. Oho, shamolga qarab, ey, yomon ketdi bu. Manzarani ko'rdingizlar, bu yerlar свет yonib turadi. Kechda mazza bo'lib, bir remont etib shikanyat, yomon etib ketib qoladi-ku. Bu yerda yana bir спальный xonamiz. Yana. Katta olingan bu yer. Bu yerdan Bilavash qo'yib, to'shab berib turib, yonbosh yatsam bo'ladi. Bu yer ham спальник baribir. Ketadi-ku. Bu yerda yana o'yingohlar. Futbol yer, свет o'chib yonib turadi. Bu yerda qurilish mollari, bu yerlarda do'konlar bor, ishqilib, bu yerda klinika ham bor bu yerda bilgan setida. Yaxshi, bu yerni ko'p gaplab turmayli, bana o'tamiz endi. Bu yerdan bir xonamiz. Yana. Bu yerni bolalarga qo'yib, ebanlar qatorlar o'zini спальник etib qo'ysam bo'ladi. Zo'r ketadi-da bu. Atmosfera dim yomon, shamollar esib turadi bu yerda. Esib deganim u. Ko'rdingizlar. Vag'ir-vug'ir yo'q bu yerlarda. Tixarka. Shunday gaplar. Kvadrati 6 million so'mdan, kvadrati 6 million so'm. Oy, shamolingni aylanay, ey, azabat keding ko'pay. Bu yer subsidiya chiqadi. Xohlasangizlar endi naqd pul berasizlar, yarmini kreditga chiqarasizlarmi, hamma narsa chiqadi. Kommentariya, like, подписка bosasizlar. Shunda desangizlar, men sizlarga zo'r-zo'r joylarni chiqarib beraman, xudo xohlasa. Nomerimiz 97 607 07 77. Kadastrlarni ko'rib olasizlar. Men reklamachiman. Yana nima desam sizlarga. Pulni kadastrda berasizlar. Arqayin bo'laveringlar. Kadastri tayyor lekin. Shuning gaplar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga shunday joylar nasib etsin. Qaranglar, ey, tixarga joylari. Shamol esib turibdi bu yerlarda yana. Oh, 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 oh. Ne yetibdi. Hammaga shunday joylarni olib o'tirish nasib etsin.